Hamaya assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar do'stlar. Bu videoni Rossiyada yurgan 4 millionta o'zbek aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga murojaatim. Bu murojaat tushunchalikka kerakligi iltimos. Bu videoni qo'ldan kelguncha faqat Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga tarqatinglar va bu murojaatim O'zbekistondagi ota-onalarga, aka-ukalarga, o'sha ukalari yoki farzandlari Rossiyada yuribdi. Bu narsadan ogohlantirmasam bo'lmaydi. Xo'p, Rossiyada hozir shunaqa qonun chiqibdi. O'sha Rossiyaga yurgan migrantlar, tojikistonlikmi, o'zbekistonlikmi, qirg'izistonlikmi, patent olatgan yeriga borib, patent olmoqchi bo'lsa, bularga taklif kiritishyapti. 250 mingdan oyiga pul to'laymiz va Rossiya grajdanini beramiz. Faqatgina urushga borsalaring, ya'ni Ukrainaga urushga borsalaring deb aldab qo'l qo'ydirishayotgan ekan ba'zi bir insonlar bu qonuniy ishga tushibdi bu takliflar. Sizlarda haqlaring bor bu taklifga atkaz qaytarishlaringga. Sizlarda qo'llaringda turibdi. Sizlar majbur emassizlar Rossiya bilan Ukrainani o'rtasidagi urushga borib qatnashishlaring. Bu birinchidan. Ikkinchi masala, do'stlar, pasportiga uchayapsizlar. Ba'zi insonlar o'sha oylik 250 mingdan oylik olar ekanman, boy bo'lib ketar ekanman. Biroq 2 oydan keyin millioner bo'lib kelaman, Rossiya grajdanini ham olaman deydigan aka-ukalarimiz, sizlar Ukrainaga borganlaringdan keyin tirik qaytish yo'q yerdan. Kimki ketyapti, qaytayotgan odam yo'q. Yaqinda bittasi aytdi, 10 ming askar ketayotgan yerida bitta narsa kelib tushdi deyapti, 12 kishi qopti. 10 ming odamdan hali urushga yetib bormagan. O'sha yo'lida hali. Yo'lidagi bomba portlagan, 10 ming odamdan 12 kishi tirik qolgan, o'shalardan bittasi xabarni yetkazyapti. Bu degani hali yetib bormasdan turib o'lish degan narsa bu. Iltimos, barcha aka-ukalarim, pasporti boshida qolsin kimdi bo'lsa ham. Berayotgan puli boshidan qolsin. Uydagi, uylaringdagi ota-onalaringni, farzandlaringni, oilalaringni o'ylanglar. İltimos sizlardan. Meni ko'rib turgan o'sha ota-onalar, O'zbekistondagi ota-onalar, iltimos sizlardan. Farzandlaring hozir Rossiyada yuribdi. Aka-ukalaring Rossiyada yuribdi. Iltimos ogohlantiringlar. O'sha sizlarni jigarlaring, o'sha farzandlaring sizlarga kerakmi? Значит, sizlar mana shu videomni ko'ryapsizlarmi? Sizlar obязательно ogohlantirishlaring kerak. O'sha farzandlaring tirik qaytishini xohlasalaring. Hech qachon urushga borib, bir oy, ikki oy bir devolda tayiga yoshinib, nos chakib, maza qilib yurib qaytib kelish degan narsa yo'q. Yo'q bunaqa narsa. O'zbekiston qonuni bo'yicha ham O'zbekiston fuqarosi boshqa bir davlatga borib, armiyaga yoki qaysidir bir urushlarga boshqa bir davlatni formasini, voyenniy formalarini kiyib urushga qatnashishga haqqi yo'q. Bu qonun bilan belgilangan jinoiy javobgarlik degani bu. Agar mobodo adashib o'sha narsaga qo'l qo'yib Ukrainaga ketgan bo'lsalaring, agar adashganlaringni bilib turib, qanday qiynalib, qanday O'zbekistonga yoki o'sha orqaga qaytishni bilmayotgan bo'lsalaring, albatta aka-ukalarim, iltimos sizlardan menga murojaat qilinglar. Telefon raqamim, Telegram raqamim 8904-634-9494. Telegramga murojaat qilinglar, iltimos sizlardan. Telegramga murojaat qilinglar. Yana bitta narsani ogohlantiraman. Agar mobodo o'yin deb o'ylamanglar. O'sha patent olayotgan yerlaringdami, ko'chadami, qayerda bo'lsa ham, o'sha bumagaga, o'sha qog'ozga qo'l qo'yasizlar, bo'ldi. Qo'l qo'yib turib, agar bormay, o'yin qilib, qochib yuradigan bo'lsalaring, sizlarni o'zlaringni jinoiy javobgarlikka tortishi mumkin. Ya'ni o'sha voyenniyga, o'sha urushga qatnashaman, men roziman deb ism familiyani yozib turib qo'l qo'ydilaringmi, bo'ldi. Ular bu narsaga ham jinoiy javobgarlikka o'sha o'zlarini zakonlari, o'zlarini qonunlarini o'ylab topishgan uji.
hech qayerga qocha olmaysizlar. Urushga bormaydigan taqdirlaringizni ham prosta tak qamalishlaring mumkin. Hozir men eshityapman, qamoqdagi aka-ukalarimizni ham taklif qilishayotgan ekan. Har qanday holat, ishoninglar, bu videoni qilishimga juda ko'p narsani bo'ynimga olyapman. Qanday? Bu degani men bu informatsiyani chiqarib turib, men bo'ldi, men Rossiyaga bormayman degani. Bu informatsiyalar uchun meni o'zimni qalaqadir bir fitnalar qilishi mumkin. Lekin meni aka-ukalarimni qutqarishim kerak. Barcha Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz, iltimos, Moskva, Sankt-Peterburg hamma eshitsin. Qaytaringlar. Hech kim hech qanaqa qog'ozga qo'l qo'ymasin. Hech kim bironta o'sha yerda borib pasport olar ekanman. Men qiynalib yuribman, pulsiz yuribman, och yuribman. Menga pul berar ekan 250 ming rubldan, 5 ming dollardan, 4 ming 5 ming dollardan oyiga pul berar ekan. Ham grajdan so'lar ekanman degan xayolni miyalaringdan chiqarib taylanglar. Hozir barcha O'zbekistondagi Telegramlarga ogohlantirish xatlari, videolar tarqalmoqda. Iltimos, eqa borib, ukrainlar soldatlarini qo'liga tushib, sizlar tirik qaytmaysizlar, ishoninglar. Qo'pol qilib aytganda, tirik bir bolani ushlab olib turib, o'sha Ukrainadagi soldatlar tirikligicha asbobini kesib tashladi. Men hozir Telegramimga ham qo'yib beraman bu videoni. Bo'layotgan haqiqiy holatlarni sizlar bilmaysizlar. Eqa bordilaringmi, tirikmisizlar, to o'lmaguncha qaytish yo'q. Bu urush bu. Shuning uchun begonalarning urushiga biz qatnashmaymiz. Biz hech kimni taklif qilmaymiz. Biz bu narsadan qaytaramiz. Iltimos, faqatgina sizlarni kutayotgan ota-onalaringni, aka-ukalaringni, farzandlaringni o'ylanglar. Hammalaringdan iltimos qilaman. Men ishoninglar, eng chiroyli muomala qilib aytayotgan mana shu murojaatim meni. Rossiyani qaysi burchagidan bo'lishlaringdan qat'iy nazar, oralaringda bordir. Bunaqa holat bizga hali bo'lmapti deb. Chunki siz oldiroq borib, oldiroq patentingizni olgandirsiz. Lekin hozir danli moment patent olishga, dokument olishga borayotgan insonlarga bu narsa qayerlardandir taklif bo'layapti. Shuning uchun iltimos sizlardan barcha Telegramlarga, barcha o'zimizni O'zbekistondagi Telegramlarga, Telegram gruppalarga iltimos, video blogerlar bo'lsa, YouTube blogerlar bo'lsa, bemalol mana shu videomni tarqatib va o'zlaringni akkauntlaringga, o'zlaringni kanallaringga qo'yishlaringni iltimos qilaman. Hamma bilish kerak, hamma ogoh bo'lish kerak. Ilohim sog' salomat, faqat uylaringga qaytinglar. Mayli ochnaxor bo'lsalaringga murojaat qilinglar. Qiyin vaziyatda bo'lsalaring murojaat qilinglar.